Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Bugun biz Xatir tumaniga tashrif buyurganmiz. Sarvinozxonni ham tavallud ayyomlari bilan, ham muchal yoshlari bilan tabriklash maqsadida yaqinlar tabrik ijodkorlarini, ularni xursand qilamiz. Assalomu alaykum. Opajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sizni yaxshi ko'raman. Kim unutmas bu dunyodan, biz ham, siz ham omonatmiz. Bugungina sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dengiz aro tansiqmiz, ummon aro xosmiz go'yo. Allohimga ming bor shukr. Bugun barchamiz sog' va salomatmiz. Shirin hayotingiz ma'noga to'lsin. İstegen niyetiniz icabet bulsun. Çehreniz kursun, ama sormasın. Bugünkü ayyamingiz mübarek bulsun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, aziz yurtdoshlar. Avvalambor assalomu alaykum, mana shu davraga yig'ilgan qadrli baland qadrdonlar. Bugun biz jajjiq zanamimiz Sarvinozxonni tabriklash maqsadida mana shunday tozdi xonadonga tashrif buyurganmiz. Tashrif buyurishimizning asosiy sababchisi bo'lmoq. Bugungi shukrona kunini hamda mo'jal oqshomini nishonlayotgan qizchamiz bor. Sarvinozxonni chin qalbimdan avvalambor o'zim nomimdan, qolaversa shu yerdagi barcha mehmonlar nomidan, qolaversa yaqinlar tabrik ijodkorlari nomidan bu qizchamizga tinchlik, xotirjamlik, kelgusi o'qishlarida rivojlanish tilab qolamiz. Qolaversa ota-onasiga o'xshagan din-u diyonatda mustahkam, iymon e'tiqodli, solihah qizlardan biri bo'lishi nasib ro'z aylasin. Hamda mana shu davraga yig'ilgan azizlar, mehmonlar uchun yaqinlar tabrik ijodkorlarining maxsus sovg'alari mana bunday chiroyli kuy qo'shiqlarni taqdim etamiz, marhamat. Oldingizga qo'yilgan shohona sharqona dasturxonimiz ochib, nonlardan ishlatib, suvlardan ichib, biringlashib, chaqchalashib o'tishingiz mumkin. Marhamat. Hey
Rahmat, teşekkür, salomat bo'linglar. Mana shunday dasturxonlarni, to'kin nonlarni yozib, elimiz xalqimizga mana shunday to'ylarni, shukrona kunlarini nishonlayotgan bugun ajoyib qizchamiz bor. Ya'ni Sarvinoz xonni sizlarni guldiroz va davomiy qarsaklar sadosi ostida mikrofonlarimiz qarshisiga chorlab qolamiz. 12 yoshingiz muborak bo'lsa ilohim, otangizni, onangizni baxtiga sog'u salomat bo'ling. Ular o'ylagandek yetuk, barkamol, elni, xalqni koriga yaraydigan solih farzand bo'ling ilohim. To'g'ri aytasiz Maftunaxon. Elimizga, xalqimizga foydasi tegadigan, qolaversa bu jonisini, bobo jonisini duolarini olib katta bo'lgan har qanday farzand kam bo'lmaydi. Chunki nimaga desangiz, maktabda necha bahoga o'qiysiz? 5 3 5 3 5 Nimaga xafamisiz? Bugun xursandchilik kuningiz bo'lsa, 5 ni parallab aytmaysizmi? Hozir Sarvonasxonning singil jonlari bor. Ularni ham yonimizga chorlaymiz. Izazaxonni qarsakilar bilan kutib olamiz. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Izazaxon, yaxshimisiz? Tug'ilgan kunlar bilan, opajoningizni shukrona kunlar bilan charchab qolmadingizmi? Yo'q. Hozir siz opajoningizga dunyodagi barcha yaxshi niyatlarni, yaxshi tilaklarni, dil izhorlaringizni aytish imkoniyati bor. Mana shuni imkoniyatdan foydalanasizmi? Ha. Xo'sh, nimani aytib beramiz opajonimizni shukrona kunlar bilan tabriklash uchun? She'r. Marhamat. Harabat sevgimning chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan tersizim yonimda mudrab yotgan bu mening onam bu mening onam qisnasa tinmagan bedorim bu shoh jonimga madorim yalpizli lolali bahorim bu mening onam bu mening onam bugun eng chiroyli gullarni olib xonaga berayin ketsin quvonib axir yashayapti menga ishonib bu mening onam bu mening onam qarsagila bo'lsin ilohim rizo bo'lsin tarjoni sog' bo'lsin mana shunday she'rlarni aytishdan charchamang endi esa Munisaxondan bir narsani iltimos qilamizki, hozir opajonlar, Izozaxondan bir narsani iltimos qilamizki, opajonlariga qarab opajon, siz dunyodagi eng chiroyli opalardan birisiz deb bag'irlarga qattiq bosib qo'yadi. Qani? Hamda bugun Sarvinozxonga buvijonlari, oyijonlari sovg'alar olib kelishgan. Marhamat, mavjud onajonimizni sovg'alarni qabul qilib olasiz. Chiroyli guldastalar siz uchun. Marhamat. Mana shu kunlarda doimo ochilib yuring. Ota-onangizning baxtiga sog'-salomat bo'ling. Ota-onangizning doimo duosini olib, elimizni, xalqimizni xizmatini qiladigan solih farzandlardan biri bo'ling. Endi esa hozir Sarvinozxonning sinfdosh do'stlari ham kelgan. Ular ham ajoyib igrushkalarni olib kelishgan. Ularni ham sahnamizga taklif etaman. Salomat sinfdosh bolalaringiz nomida. Sarvinozxon, bilasizmi? Inson hayotida shunday unutilmas daqiqalar bo'ladiki, uning shukuhi zamonlar osha ham hayot baxsh nurday yog'du sochib bebaho hayot mag'zini totli qilib turaveradi. Nima dedingiz, Maftunaxon? Gaplaringiz to'g'ri. Qachitdan nazar solsam, barcha qadrdonlari, buvijonlari, ayijonlari, xolajonlari, barcha qadrdonlari mana shu yerga yig'ilgan ekan. Ularning ham sovg'alari juda ham ko'p. Qaysi birlari berishni bilmayaptilar. Marhamat, barcha qarindosh urug'lari sovg'alarni berib olasizmi? Thank you.
Acayip opa singillerimiz ki, kildirazı davayı kartakiyle. Kildirleşizden kattiği nazar, ilizge halkizge faydası diyedigen, ota anasının duasını aledigen, salıha kızlardan biri olsun deyip kalamır. Aytken eskisi ilahol, hamda ayıcanısını, çıraylı kızıge çıraylı sorguları var, marhamat kabul kılbalasız ayıcanın giz namada sorgularını. Albatta kartakiyle bilen. Kildiraz kartakiyle. Ondan etkansız yoğun sana kuramsın. Maftun Akhan Suray'ın kanaka soğuk bir erken lan ocağınızı. Ayıcağınızdan kanaka soğuk kendiniz. Bilmesem. Uylar koruyun. Ayıcı koyun dur lan keçe. Onda kabul kılıp orasız var. Merhamet. Acayip. Kanı soğukamız. Acayip turatlardan duru. Merhamet. Xursand mısınız, yoktu mu? Şimdi ise aziz mehmonlar, hürmetli hanımlar ve canoblar sizlerini davra raqslarga taklif qilamiz. Marhamat! Sarkas hanım bilan ayjonlar o'rtada. Marhamat, onajonlari shu yerda, ammajonlarini, xolajonlarini bar. Ne diyeceğim dedim ki sen ne diyeceksin acaba? O kadar hay o kadar burnun sıra kadar.
kızingiz? Kay oğlundan ayting iki kızingiz? Kız yok uyda, tengler erta otmaydı. Tam da ofta, ayvanda oy yatmaydı. Oğul kanday dost boladı bilmadım. Kız dost bolsa siringizini satmaydı. Ağır kunda javdıramaz kızingiz. Kay oğuldan kandır ayting iki kızingiz? Dünyadaki en yakşı dileklerimiz, dünyadaki en yakşı sözlerimiz siz için. Hem de bugün sizinle tebrikleş maksadı kadirdarlaringiz, azizleringiz bana şu davraga yığılgen marhamat ilon qilasiz. Hozir davramızga Sarvinozxonning ammajonlari var. Firuza ammamızını taklif etamizda, ulardan jiyanlarini shaniga ikki yoq shirin sözlerini eshitamiz. Keling ammajon. Assalomu alaykum. Ziyan köyler mübarek olsun. İlahım ammasiga, tog'asiga, ota babalariga o'xshagan farzandlar bo'lsin. Ota onasini hajga yuborish, hoji ona hoji ota qilish nasibur roz aylasin. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli davramiz qatnashchilari, bugun ke sarimiz, yonimga ke. Aziz jiyanimiz, sevimli jiyanimiz, jiyanlarimizni jigarlarimizni mucha kunlar ekan, to'ylar ekan. Bularga Allohdan tani sihatlik, baxt, hamma havas qiladigan omad tilaymiz. Barcha qarindoshlar, sizlar nomingizdan albatta. Sarvinoz qizim, men senga oddiy ayol baxtini tilayman. Bu oddiy ayol baxti shundan iborat bo'ladiki, begona bir xonadonga borib, uyini tug'di bittisiga aylanib, o'nib o'sib, yetti pushtinga yetadigan qaynotang, qaynonang tomonidan duo olib yurishdir. Qolaversa, o'sha joyda solih, soliha farzandlarni voyaga yetkazish. Kelajakdagi turmush o'rtog'iga ham ota, ham ona, aka, singil, opa, uka bo'lish. Bu o'sha oddiy ayollik baxtidir. Bu yerda o'tirgan jamiki mohini qarindoshlari, man jigarlar, yaqinlar 30 yildan keyin qatorimizdan kam bo'lmasa yana birta misol qilsinki, o'shanda aytsinlarki, "Ey mohini qaynopasi Sarvinozni ammasi aytgan gaplar ro'yobga chiqdi. Sarvinoz haqiqatdan ham o'sha ammasi aytgan baxtlarga erishdi" deb mana shu yerda e'tirof qilib o'taylik. Bunga ishonchim komil, bunga obyektiv, subyektiv sabablarim bor. Chunki farzandni umr yo'lini, umr yo'liga soya solib turadigan narsalar bo'lar ekan. Bu ota-onaning amallari, Sarvinozning otasi. U haqida keyinroq gapiramiz. Sarvinozning onasi Mohi ukamning xonadoniga borib, o'sha xonadonni obod qildi. Hammangiz bilasiz. Ukamning 4 farzandini o'ziga o'sha farzand qilib oldi. Mana shunaqa kuch topdi. Qudrat topdi o'zida. Ularni boshini siladi va silab kelmoqda. Bu fikrlar nafaqat bu tarafdan kelgan 3-4 ta opa singil, balki boshqa qarindoshlar ham agar shu yerda bo'lganda e'tirof etardi. Shunday. Endi aytadiki, bu taraf maqtagan ma'qulda, mohsizniki. Bu kuyov taraf maqtagan haqiqiy bahoda. Endi mohini qalbiga shayton soya solmasin u, umrbod o'sha sag'irlarning boshini silasin. Mayli sag'irlardan xato o'tar, ayb o'tar, kamchilik o'tar, lekin bu kuchi, bu bo'yniga olgan mas'uliyatni endi chekinishga buni haqqi yo'q deb o'ylayman. Va o'shalardan kelayotgan duolar, ajr, savoblar mana shu ikkita qora ko'zning yo'lini ochsin u. Bular baxtli bo'lsinlar. Muazzam kitoblarda shunday deyiladi. Uch ish inson uchun jannat eshiklarini ochar ekan. Biri ota-onaga beminnat xizmat. Ikkinchisi sag'irlarni boshini silamoq. Uchinchisi muhtoj odamga ko'mak bermoq. İki narsa bor bunda, mohida. Ota-onaga beminnat xizmat va o'sha ikkinchi amal sag'irlarni boshini silab kelmoqda. Mana shunday e'tirof etdim.
aytish, bir inson haqida, uning xatti-harakati, amallari haqida bitta odam e'tirof etsa ham yashaganingga odam afsuslanmaysan-da. Mana shu paytgacha ham mehnat, mehnat, mehnatning tagida qolishi ketdi. Iloyi rohatini ko'rsin. Aytganingizni boshlari to'ydan chiqmasin. Mana shu qizlarni baxtiga. Hamisha sog'-salomat. Mohini tarbiya qilgan ota-onalarga xudobom, xudobomga. Kattadan katta rahmat. Men o'sha aytgan haqiqiy ayol baxti o'sha Xudoy olamda sog'-salomat farzandlar, o'sha yetti pushtiga yetadigan qaynona qaynotaning duolari, o'sha qaynona qaynota tarafidan olib kelayotgan duolar mana shu opamizda. Barchalaringizga shu e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar. Har so'ygingiz bo'lsa, ilohim aytganingiz kelsin. To'g'ri aytasiz opajon. To'g'ri aytasiz opajon. O'zbekiston xalq shoiri O'tkir Hoshimov aytganidek, dunyodagi onalar borki, u mening onam. Dunyodagi bolalar borki, u mening bolam deydi. Bolani begonasi bo'lmaganda, onani ham begonasi bo'lmaydi. Tanidi tabiat qo'limdan kelsa, abadiy etolsam sizning umringiz. Bir kechalik allangiz hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chiribsiz qalbingizga qalbimning kuchun qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, yuragimdan sizga yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim moy qalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Oralab qolibdi sochlaringda oq, ol mening sochimni qoralarini, tishlaring tushibdi xursinma biroq. Ol mening tishimni saralarini, qaralashib qolibdi ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin onajon. Qaniydi bur umr xizmating qilsa ikkala qizing, yuragim qo'rini olgin onajon. Onajonlarimizga bir guldiraz qarsagilar. Ayjarisi Sarvinozxonni tabriklayman deganlar chiroyli so'zlarni hamda bir parcha she'rlar bilan birgalikda marhamat. Marhamat. Bir kimsa ketmoqda. Bilmasman u kim. Agar u sen bo'lsang, qoshinga boray. Agar u men bo'lsam, tezroq kel. Do'stim, bu yerda hikmat ko'p. Kimdir yonimizda u tanimizmi, tanimaymizmi? Ko'zlarda g'am ko'rsak, undan xor so'rashga kuchimiz yetsin. Unga kuch topa olaylik. Aks holda biz musulmon emasmiz. Rahmat. Qanday ruzolari bor ekan, ayjonlarni o'rniga tabriklab qo'yamiz deganlar mavjud onajonimizni taklif qilamiz. Qarsagilar bilan birgalikda Sarvinozxonni chiroyli so'zlari bilan tabriklab qo'yadi, mehrli so'zlari bilan. Mavjuda onajonimiz qanilar, kelsinlar yonlarimizga. Assalomu alaykum. To'ylar qutlug' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Farzandingiz sizga o'xshar ekan. Ko'proq opamga o'xshaydimisiz, sizga o'xshar ekan. Yaxshi nevara buvisiga o'xshaydi. Mana shunday nevaralarni boshiga bosh bo'lib yurish sizga, bobosiga, dodasiga, buvijonlariga nasib va roza aylasin. Mana shu farzandlar sizlarni duolaringiz tufayli uni o'sib hamisha hay desangiz labbay buvijon deydigan farzandlardan bo'lsin. Maftunaxon nima dedingiz? To'g'ri aytasiz, hamda buvijonlarning shirin so'zlarini nabiralarga eshitib qo'yamiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz o'g'illar, mehmonjonlar, aziz ustozlar. Mana Sarvinoz qizimning sinfdosh qizlari. Mana Sarvinoz qizimning muchal yoshi ekan. Sarvinoz qizim shu muchal yoshini yana kim ichib? Kim ichlarini ko'rsin ilohim. Mana nima deyman? Mana hozir yaxshi gaplar bo'ldi. Dünya uzak umur, bak saadet, gelecekte okumuşlu, hünerli bulup yetişe gel. Benim şu tülek taşımın.
Qaysagina bo'lsangiz opam, aytganingizdek Sarvinoz xon dunyodagi eng baxtli qiz, soliha farzand bo'lsa deb jonisini, ayajonisini baxtiga sog' va salomat bo'lsin, ularni hajga yuborish, ularni umra safarlariga yuborib, mana shunday eng qadrli qiz bo'lsa, sovg'alarni qabul qilib olasiz jiyanlaringiz, singillaringiz nomidan. İcabattır bugün barça tilekler. Bismillah.